Bizda jangchi bog'chaga boradi. Sardor, qalay? Qo'l ko'tarib qo'y подписчик larga. Bog'chaga boradi, hali maktab bormaydi. Hozir sizlarga she'r o'qib beradi bu. Bog'cha opasi she'r beribdi. Shuni o'zi o'qib, o'zi yodlaydi inshaalloh. Jangchi, boshla. Hammayoqda shodlik, kulgu, gul tabassum, yuzlarda urra, yangi yil keldi-ku, quvonch nuri ko'zlarda bezat ilgan yashil archa, chiroqlar nur sochgan, osilgan sarqorparcha, atrof gul chiroy ochgan, ana Qorbobo, Qorqiz, xursand barcha, o'g'il qiz, kim qo'shiq, kim she'r aytar, sovg'alar olib qaytar. Mashalloh, молодец. Mana shu o'g'limni mana shu darajagacha harfni yodlatib, she'r o'qish darajasigacha mana shu bo'g'irlab chiqquncha qo'pol bo'lsa ham aytaman, onasini emsin borki, tovonga tayantirib tashladi. Bitta harfni o'rgatib, ikkinchisini o'qib, uni qo'shish qancha mashaqqat, lekin mana o'qiyapti, maza qilyapman o'zim ham. Hali mehnati samarasida bu ustoz, sizlarga ming rahmat. Sabrlaringizga rahmat sizlarni.